Assalomu alaykum azizlar. Barcha muhtarama onajonlarimizni, go'zal opa singillarimizni 8 mart xalqaro xotin-qizlar kuni bilan Baxtli hayot kanali chin qalbdan muborakbod etadi. Ayol, g'aflatdasan sen hali do'stim. Bag'ring hamon muzga cho'milgan. Boq bir ayol kelayotir jim, boshdan oyoq gulga ko'milgan. Sen ham uning husniga boq jim, husniga boq sehrida kuygil. Gullamoqni ey sen bahorim, ayollardan o'rgana qo'ygil. Ko'ngillarni etgusi maftun, ul dilorom kuylagan chog'da bir tinglay deb uning ovozin bulbul yig'lar har kun butoqda. Sen ham uning husniga boq jim, husniga boq sehrida kuygil. Kuylamoqni ey sen dutorim, ayollardan o'rgana qo'ygil. Shabnamlarda yuvar sochini sen yotgan chog' tilla beshikda. Bir ko'ray deb uning qoshini sen kutasan har kun eshikda. Sen ham uning husniga boq jim, husniga boq sehrida kuykil. Uyg'onmoqni ey sen quyoshim, ayollardan o'rgana qo'ykil. Mehri uning diliga payvasta, mehri zinhor bilmas ro'yoni. Tebratadi ayol ohista, beshigiga solib dunyoni. Sen ham uning husniga boq jim, husniga boq sehrida kuykin. Yashamoqni ey sen zamonim, ayollardan o'rgana qo'ykin. Assalomu alaykum.